Assalomu alaykum, assalomu alaykum Futbol Time kanalining aziz va qadrbaland obunachilari. Ananaviy tarzda o'tkazilayotgan futbolchini top loyihasining navbatdagi g'olibi ham aniq bo'ldi. Doimgidek ko'plab muxlislarimiz o'zlarining to'g'ri va aniq javoblarini izohlarda yozib qoldirishmoqda. Bunday e'tibor uchun esa biz aziz obunachilarimizga o'zimizning minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Ammo sizlarning orangizda birinchilardan bo'lib futbolchini Shahboz ismli obunachimiz topib, loyiha g'olibiga aylandilar. Bu futbolchi Husayn Norchayev edi. Barcha obunachilarimizga yana bir bor ishtiroklari uchun tashakkurlar aytib qolamiz. Futbolchini top loyihasi davom etadi. Bu futbolchi Milan jamoasi afsonasi. Bu futbolchi birinchi topga obunachimizni esa keyingi videolarimizda aniqlab olamiz. Agar sizda futbolchi haqida to'g'ri va aniq ma'lumotlar bo'lsa, uni darhol izohlarda birinchilardan bo'lib yozib qoldiring va loyihamizning navbatdagi g'olibiga aylaning. Biz esa hammaga omad tilagan holda o'z videolarimizda davom etamiz. Roma turkiyalik futbolchini sotib oladi. Roma klubi Lidan himoyachi Zeki Chelikni sotib olmoqchi. Hozirda transfer masalasi yakuniy bosqichda. 10 qanot himoyachi rimliklar uchun 7 million yevroga tushadi. U yerdagi klub uchun tibbiy ko'rikdan o'tishi aytilmoqda. Borlar Zeki bilan moliyaviy tomonlama kelishuvga erishib bo'lgan. Bu haqda taniqli insider Gianluca Di Marzio xabar berdi. Ma'lumot o'rnida turkiyalik himoyachi o'tgan mavsumda Lil safida Liga 1ning 32 o'yinida 2 gol va 3 assist muallifiga aylangan. Sovsodirda eng katta skidkalar boshlanganini e'lon qilaman. Bizda hamma ko'rib turgan original tovarlaringizga garantiyasi bilan arzon narxni taklif qilyapmiz. Butun Rossiya, O'zbekiston va Qirg'izistonda bunaqa narx topolmaysiz. 10 tadan ko'p sotib olsangiz, optimal narxda yetkazib beramiz. Erkaklarning belni bilan muammo bo'lsa agar, mana bunaqa Tribus komplekt, o'sha mashhur 3tasi birda degan narsamiz juda ham effekt kuchli. Asal pasta, buni ham ko'pchilik yaxshi biladi. Erkaklarning va ayollarning bepushtligini davolaydigan arabski yong'oqlar. Bu narsani kattalar yaxshi bilishadi, Arabistondan keladi. O'zimiz hozir yetkazib beramiz. Hamma narsani garantiyasi bilan beriladi va arzon narxda o'zimiz taklif qilamiz. Hoziroq zakaz qiling, dastlabki yetkazib beriladi. Dragan Cheran, eronlik jurnalistlar to'polon qilmoqda. Toshkentning Paxtakor jamoasi sardori Dragan Cheranning boshqa chempionatga ketmoqchi ekanligi borasida mishmishlar tarqalgan edi. Ayniqsa, fors hamkasblarimiz ijtimoiy tarmoqlarda shu qadar ko'p yozishdiki, hatto ko'plab vatandoshlarimiz bog'onlik hujumchining tez orada Persepolisga o'tishini taxmin qilishni boshladi. Vaziyatni oydinlashtirish maqsadida Paxtakor yetakchisi bilan suhbat qurdik. Hech qayerga ketmoqchi emasman, jamoamda baxtliman. Shu yerda qolishni istayman. Ochig'i, har yil shu haqidagi xabarlar foyda bo'ladi. Ammo yakunda Toshkentda qolaman. Bunga ko'nib ham qoldim. Ayniqsa Persepolis muxlislari va eronlik jurnalistlar meni transferim borasida ijtimoiy tarmoqlarda to'polon qilishmoqda. Bu futbolchi uchun yoqimli holat. Mana bir necha yildirki turli takliflar qabul qilaman. Osiyoning deyarli barcha mamlakatdan variantlar bo'ldi. Biroq Paxtakorda o'zimni yaxshi his qilganim uchun ham hech qayerga ketish istamadim. Hozir ham qarorimni o'zgartirganim yo'q. O'zbekiston har tomonlama menga ma'qul keldi. Oilam ham yonimda. Inson baxtli bo'lishi uchun juda ko'p narsa kerak emas. Borini qadrlashni bilsa kifoya. Qarshida men o'z futbolchi faoliyatimni yo'lga qo'yganman deb ayta olaman. U yerda meni qayta ishga tushirgandek bo'lishdi. Futbolchi karyeramda o'z ko'zga tashlandi. O'zimga bo'lgan ishonchim ortdi. Shu bois narsa doimo mening qalbimda bo'ladi. Ajdarlar eng qiyin vaziyatda qolganimda menga yordam qo'lini cho'zdi. Oyoqqa turishimga ko'mak berdi. Shu bois bu narsani hech qachon unutmayman. To'g'risi biror narsa deyishim qiyin. Bu futbol, unda hamma narsa bo'lishi mumkin. Oldindan biror narsa demoqchi emasman. Hammasini vaqt ko'rsatadi. Hozir Paxtakor bilan shartnomam va sherlar sharafini himoya qilaman. Balki kelasi mavsumda nasabda ham o'tkazishim mumkin. Barchasini vaqt ko'rsatadi. Hozir bir narsa deya olmayman, dedi futbolchi. Xayrulla Hamidov Barsa yoki Chelsea kim yutib chiqadi poygada? Taniqli jurnalist Xayrulla Hamidov o'z Telegram sahifasida braziliyalik futbolchi Rafinha transfer bo'yicha post qoldirdi. Rafinha'ni kim sotib olsa ham yozgi transferning eng katta savdosini amalga oshirgan bo'ladi. Nom jihatdan Mane yoki Lewandowski emasdir. O'yin tomonlama murabbiy uchun o'ta muhim figura. Barsa yoki Chelsea kim yutib chiqadi poygada deb yozdi Hamidov. Roma hujumchisi o'ziga yangi jamoa tanladi. Roma yulduzlaridan biri Nikola Zanola kelasi mavsum boshqa klub safida boshlashga qaror qildi. Ma'lumotlarga qaraganda 22 yoshli futbolchi Juventus taklifiga ijobiy javob qaytargan va shaxsiy shartnoma bo'yicha to'liq kelishuvga erishgan. Juventus ham Zanolani asosiy nishon sifatida belgilagan. Transferga to'sqinlik qilayotgan yagona masala Roma talab qilayotgan badal pulining kattaligida. Rim klubi turinliklardan o'z o'yinchisi uchun 50 million yevro so'rayapti va bu summani pasaytirmasligini bildirgan. Juventus tez orada markaziy himoyachi Matias Delikni sotib yubormoqchi, uning transferdan keladigan pul Zaniolani olishga yo'naltirilishi kutilyapti.